biz bugun juda ham ko'p qayta ishlangan oziq ovqatlardan iste'mol qilyapmiz ishonasizmi hozir har to'rt kishidan birida saraton yurak kasalliklari diabet aniqlanyapti fors ko'rfazi davlatlarida qirq yoshdan oshgan ba'zi bir odamlarning yetmish foizida ikkinchi toifa diabet mavjud hatto g'arbiy afrikada saraton epidemiyaga aylandi chunki ular ham arzon narxdagi qayta ishlangan mahsulotlarning qurboniga aylanishdi birodarim tabiiy sog'lom ovqat iste'mol qiling bu shariatimizning ko'rsatmasi alloh taolo bizga ovqatni zikr etganda uning halol va tabiiy bo'lishini ham talab etdi endi esa amerikadagi fast foodga oid statistika bilan tanishsak bir amerikalik tomonidan fast foodga o'rtacha bir ming ikki yuz dollar sarflanadi umumiy olganda esa bu xarajat yiliga ellik milliard dollarni tashkil etadi ellik sakkiz foiz kishilar haftada hech bo'lmaganda bir marotaba ko'chada ovqatlanadilar 25 antibiotikdan o'n bittasi kasallanganlarga ta'sir ko'rsata olmayapti. 2015 yilda fda tomonidan qovurilgan ovqatlarda ishlatiladigan transyog'lar qonda xolesterol darajasini oshirishi aniqlangan shuning uchun yurak xastaliklarining avj olishi qo'shma shtatlardagi o'limlar soni ortishining eng asosiy sabablaridan deb topildi katta hajmdagi coca cola tarkibida sakson olti gramm shakar mavjud yuqori miqdordagi shakar iste'moli esa yog'li metabolizmni keltirib chiqarib yurak xastaliklariga sabab bo'lyapti ularning maqsadi puldir sizning sog'lig'ingiz ular uchun hech qanday ahamiyatga ega emas qarangki bugungi kunda macdonaldsning qiymati 106.2 milliard dollarni starbusniki esa 84.6 milliard dollarni tashkil etadi 37 mingdan ziyod shahobchalarda sekundiga 75 ta burger sotib kuniga 68 million iste'molchilarga xizmat ko'rsatishadi qiziq tomoni fast company blogida mcdonalds fast foodlar xuddi geroin singari insonda qaramlikni keltirib chiqarishi mumkinligi aniqlangan ilmiy tadqiqotga o'zi ham qo'shilishini aytgan yana bir qator tadqiqotlarda mcdonalds fast fodi jiddiy kasalliklarni shu jumladan yurak xastaliklari diabet yuqori qon bosimi semizlik saraton va boshqa kasalliklarni keltirib chiqarishi aniqlangan bundan tashqari McDonald's ko'p miqdorda fast food iste'mol qilish genning o'zgarishiga ham olib kelishiga ishonadi natijada nikotin va morfin iste'moli belgilaridek insonda tish qimirlashi va titrashlar kuzatiladi